Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, yangi suruvlarimizni, hop, bitkazdik. Inshaalloh o'ta go'zal holatda, laklari sepilgan, pollariga ham yangicha dizayn, yangicha ko'rinishlar bilan, xudo xohlasa, klientlarimizga yoqadigan umiddamiz. Bu yerlarda hali laklari sepilmagan holatda, ko'rib turganlaridek, yog'ochlariga ahamiyat berib qo'yasizlar. Doim olayotganda, suvini olayotganda, maslahat, bu yerlarga e'tibor berib qo'yasizlar, yog'ochlarni razmerlariga, baquvvatligiga. Keyin oyoqlar, ko'rib turganlaridek, baquvvat yog'ochlarda bo'lib o'tgan, o'yilib. Ozgina bu yoqlarni обзор qilib o'tsak sizlarga. Ho'p, bularimiz juda go'zal holatda ishlangan, oyoqlari полностью o'yilgan. Ko'rib turganlaridek, bozlarimiz o'sha gul. Hop, bunisi fasonimiz boshqacha, Versace fasonda. Hop. Bunimiz yana yangi, boshqacha fasonimiz. Xudo xohlasa, kimga shunday so'rilar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Nomerlarimiz pastlarda yozib qoldiramiz. Yana aytib ham o'tamiz: 95 864 20 00. O'sha telefon qilib, uka, xizmatchi kerak bo'lib qoldi desangiz, inshaalloh chiroyli qilib yetkazib beramiz. O'zbekiston bo'ylab, xudo xohlasa, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Bemalol murojaat qila olasizlar. Usta Ulug'bek.